Mana akalar bagajni topshirib, mana to'g'riga urmaylar. O, 3 ta akalar turibdi. Aylanib o'rgilib ham bari. Tojikiston reyslari ham keldi hozir. Urganchdan reys keldi. O'shdan Bishkek, Dushanbe, o, Samon Air keldi. 23:10 da kelib qo'ndi. Akalar, ushbu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Havo yo'llaridan yangilik bor. Endilikda O'zbekiston havo yo'llarining low-cost tariflari bordi. Bilsalaring, Toshkentga ham, Vodiy, Voxiga ham 23:5 bagajlik. Ushbu 23:5 bagajlikni qo'lga 5 kilo emas, endilikda 8 kilo bo'ldi. Bemalol qo'llaringizga 8 kiloni ko'tarishlaringiz mumkin. Videoni like bosib, podelitsa qilib qo'yamiz. Yana bir sizlardan iltimos, iloji boricha WhatsAppga yozib qo'yinglar. Shunga o'rganaylik akalar, iltimoslardan. Sababi biz 4 kishi bo'lsak ham sizlar ko'pchilik ulgurmaymiz. WhatsAppdan aniq-aniq yozib qo'ysalaring, biz ham bittada variantlari ko'rib yozib olsak, 1 soatdan keyin ham ko'raverasiz, esingizda qoladi. Telefon qilib bir kishiga tushuntirishgacha, narxni aytishgacha 7-8-10 kishi ajdaniga tushadi. 10 ta odam qolib ketadi. Ustiga odam qo'shilib qolib ketaveradi javobsiz. O'shaning uchun WhatsAppdan to'g'ri tushuninglar, yozib qo'yinglar iltimoslardan. WhatsApp yo'qlar Telegramdan. Qaysi chisla qaysi oy qayerga? O'zi WhatsAppga yozsangiz SMS boradi, shuni o'qib turib ham yozmaydi ko'pchilik. Avtomatik SMS boradi. Qaysi oy qaysi chisla qayerga bilet kerak deb. Bagajli bezbagaj aniq yozing deb keladi, shuni o'qib turib ham yozmaydi. O'shaning uchun sizlardan iltimos WhatsAppga aniq yozib qo'yinglar. Biz ham bittada yozib olsak, u esingizda qoladi. 50 marta ham ko'rib olaverasiz. O'shaning uchun to'g'ri tushuninglar akalar, WhatsAppga yozib qo'yinglar. WhatsApp yo'qlar Telegramdan yozsalaring ham bo'laveradi. Videoni tashib o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib olamiz. Keyin akalar, Telegramga bugun erta tashlayotgan reyslar, u srochniy zakazga yoziladigan joylar u. Unaqa joyni internetlarda boshqa joyda topa olmaysiz. O'shaning uchun u maslahat qilib o'ylanib o'tiradigan emas. Srazi ko'rdingizmi, pasport tashab srazi yoziladigan bilet u. Daj 1 minut ichida ham qolmaydi unaqa biletlar. O'shani ham hisobga olib qo'yinglar. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Bugun biz aeroport Domodedovodamiz. Mana Domodedovo aeroportiga keldik. Hozir qo'ldan kelgancha imkon darajasida sizlarga video qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Birinchi kommentariyada bo'ladi, ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Bossangiz Telegramimizga o'tadi. O'sha yerda adreslarimiz, telefon raqamlarimiz, aviabiletlarimiz, narxlar bilan, yangiliklarimiz bilan tanishib olishingiz mumkin. Domodedovo aeroportiga besplatni parkovka bor. U parkovka mana ko'rib turibsiz. Hozir biz o'zimiz Deli mobilda kelsangiz bo'ladi. Deli mobilga besplatni pul olmaydi bu parkovka. Bu parkovka mana ko'rib turganingiz, Domodedovoga sizlar oldi tarafdan kelsalaring, Shlambaum tarafdan masu, mana shu ekspress poyezd keladigan joyda orqasi mana ko'rsatib qo'ying u tarafni. Mana oldi taraf emas, mana shu taraf. Buni orqasida Domodedovo aeroportiga yetib kelmasdan bir taxminan 1-1.5 km u yoqdan shunoq qayrilib kirib kelasiz, o'ng qo'lga qarab, mana shu besplatni parkovkaga qarab kelasiz. Bemalol kelishlaring mumkin, kelib mana shu yerdan mana shu mos orqali borib, to'g'ri mana shu Oyna aeroporti to'g'risidan Dakansa eng mana shu hozir bu labida turibmiz, narigi labiga borib kiraverasiz. Narigi labidan Dakansa borsangiz bo'ladi. Dokumenti yo'qlarga parkovka orqali umuman akalarimiz turmaydigan eng xavfsiz yo'llarni video qilganmiz. Mana shu videoni oxirida, mana shu burchakda chiqadi, to'r burchak video. O'sha videoni ustiga bossangiz, Domodedovo aeroportidan dokumenti yo'qlar, qanaqa yo'ldan kirib olish kerak, qayerdan borish kerak, hammasini podrobniy video qilib ko'rsatganmiz, bemalol ko'rib olishlaring mumkin. Mana shu videoni oxirida to'r burchak, bu burchakda pastda chiqadi, bossangiz ustiga, o'sha videoga o'tadi, bemalol ko'rib olishlaring mumkin. Bizni ko'p aeroportdan videolarimiz bor, ko'pchilik bu aeroportdan qilsak, unisidan bunisidan deyapti. Kanalda pastidagi logotipim bor, mana rasmim, o'shanga bossangiz video chiqadi, videoga bossangiz, bosib bir boshdan do pastga tepaga tushursangiz, hamma aeroportdan videolar bor, bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Bugun ichkariga kiramiz, ichkaridagi holatlarni, ichkaridagi vaziyatlarni, dokumenti yo'qlarga qanaqa bo'lyapti holat, kelish qanaqa bo'lyapti, ketish qanaqa bo'lyapti, hammasini ko'rsatib olishga harakat qilamiz. Like bosib, maksimal podelitsa qilib qo'yinglar. Falchivi dokumentim bor deganlar, u aeroportdan uchmayman, bu aeroportdan uchmayman deganlar, bir tiyin foydasi yo'q. Hamma aeroportda chegarada qonun bir xil, va bir uni biladi, ustiga bekor qilingan annulir binni pechat uradi xolos. O'tkizmasdan videoni dasho oxirigacha kuzatib oling. Hozir mana shu yo'ldan borib biz to'g'ri Dakansa kirib boramiz. O'tkizmasdan oxirigacha ko'rib like bosib, podeshga qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Mana shu yerga mashinani qo'yib, besplatni Deli mobilga pul olmaydi. Mana shu ko'prik orqali kelasizlar mana. Shu ko'prik orqali mana shu to'g'ri mana shu yo'l o'zi sizlarni olib boradi. Mana qasi aylanib. Dakansa, mana shu aeroportni mana ko'rib turibsiz, oxiriga borasizlar, mana shu eng uyoqdagi oxiridagi eshikdan kirasizlar. Besplatni parkovkadan, parkovka tarafdan kirish, dokumenti yo'qlarga
umuman xavfsiz yo'l. Mana shu yerda burchakda chiqadi. Videoni oxirida ustiga bosib ko'rishingiz mumkin. O'tkizmasdan videoni kuzatib borasizlar. Mana o'zi strelka sizlarni olib boradi. To'g'ri mana shu yo'l bilan borib, mana u xotadan kirmanglar, dakansa oxirga boraveringlar. Hozir bir bulavda turibmiz. Nariga labiga dakansa borasizlar. Mana bu yerdan keldik hozir. Mana kelishingizda birinchi, ikkinchi xot bor. Kirish beydan mana shu dakansa ketasiz, aeroportga qayrilib ketgan joy turibdi. Qayrilib ketgan parking tarafga qarab to'g'ri borasiz. Mana shu zanjirni oxiridan kirasiz. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga uchadigan joy o'sha yer. Mana akalar, biz postoyanno mana kelib parkovka orqali biz dokumentlarga kirib borish yo'lini ko'rsatgandim. Mana taksida u narigi tarafda tushasiz, parkovkadan borasiz. Mana shu videoni oxirida chiqarib dedim, burchakda ustiga bosib ko'rib olasiz uni. Dokumenti yo'qlar. Mana aeroportning oxiriga keldik. Mana bu yerdan kirasiz mana. Mana shu foddan ichkariga kiramiz. Mana fod 5 deb qo'ygan. Mana shu yerdan kirib borsangiz, to'g'risida S7 Urganchga. Urganchda S7 ning orqasida havo yo'llariga registratsiya bo'ladi. Havo yo'llarining oldida Ural, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekistonga bo'lgan reyslarga registratsiya bo'ladi. Hozir ichkariga kirib holatlarni ko'rsatamiz. Mana akalar, mana shu orqamdagi 5-chi foddan kirasizlar. Ammo sho'r bo'lasizlar, bu yerda dokument yo'qlar. Akalarimiz turadi registratsiya boshlanadigan paytda. Hozir mana shu 5-chi foddan ham kirib ko'rsatamiz. Doim dokument yo'qlarga parkovkadan kirishni ko'rsatib kelgandik. Uni videosini mana shu videoni oxirida ko'rib olasiz dedim. Burchakda chiqadi, to'g'richak ustiga bosib ko'rib olasiz. O'tkizmasdan kuzatib olinglar sizlar uchun. Ichkaridagi holatlarni hozir bir qator ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Kelish va ketishlarda. Mana bu yerdan kirasiz parkovka. Bo'lsa, narigi safar ko'rsatganman. Juda ko'p videolarim bor mana deydivadan. Mana shu parkovka, mana parkingki. Mana shu yerdan yer tagidan Promoy aeroporti ichiga chiqasiz. Mana hozir lentadan o'tamiz akalar. Biz Promoy ko'chadan kirdik bu safar. Ko'chaning holatini ko'rsatamiz sizlarga. Mana akalar, registratsiya boshlanmadi hali, o'shanga turishmayapti. Lekin registratsiya boshlansa turishadi. Mana kirib kelishingizda birinchi mana bu stokalarda S7 bo'ladi kirib kelishingizga. Mana ko'rib turibsiz. 165 dan 159 polnostey S7 registratsiya bo'ladi. S7 ning orqasidagi stokada havo yo'llariga. Akalarimiz turishibdi, mana ko'ryapsizlar. Ko'chadan kirsangiz, kirishda yo'q, chap qo'lga qayrilib kelasiz. Yana shundoq chap qo'lingizga qarasangiz, mana strelka uchib kelganlarni kutib olishga mana shu eskalatordan tushib borasiz. Akalar, mana kelganlarni kutib oladigan joy, mana bu yerda tablogida ko'rib olasiz. Tojikiston reyslari ham keldi hozir. Urganchdan reys keldi, O'shdan, Bishkek, Dushanbe, Samon Air keldi. 23 o'nda kelib qo'ndi. Tojikistonning odamlari ham orqa-orqa chiqyapti. Hozir juda ko'pchiligi chiqib bo'ldi. Hammasi joyida, faqat ba'zi birlarda shu ko'proq tekshiryapti xolos, jicha ko'proq tekshirish bo'lyapti xolos. Atak hamma kirib kelyapti. O'zbekiston Toshkentdan kirib kelyapti. O'zimiz shaxsimiz o'zimiz odam kutib olgani keldik. Mana hammasi joyida. Tojikistondan ham ko'pchilik chiqdi mana. Sumkalar bilan turishibdi. Ko'pchilik chiqdi. Yana bitta Tojikiston kelishi kerak. Ular ham albatta chiqishadi. Kelib ketish joyida hammasi, hech qanaqa problema yo'q. Bunaqa vahima qila bo'lmaydi hamma yo'q. Hammasi joyida ekan. Mana akalar, S7 orqasida dedim, 175 dan 173gacha stokiyada. Havo yo'llari kunduzi 11:10 va kechqurun 23:00 da uchadigan reys 32-8 bagajli tomonidagi aeroportdan. Mana shu stokiyada pastdan registratsiya bo'ladi. Mana akalarimiz registratsiyadan o'tishyapti. Buni orqa tarafida mana 198 dan boshlab 188 gacha Ural aviakompaniyasi Qirg'izistonga, Tojikistonga, O'zbekistonga uchadigan reyslarni hammasiga mana shu yerda registratsiya bo'ladi. Akalar, mana o'rtada akalarimiz turishadi, turishibdi. Bu tarafdan chiqmang, bagajni topshirgandan keyin o'rtada baribir qo'lga tushasiz. Ikki tarafda eskalatordan chiqmang. Mana bu havo yo'llarining orqasidagi stoykada chiqib ketish joyi bor. Dokumenti yo'qlarga, dokumenti bo'lganlar bu joydan o'tib ketaverasiz. Mana bu havo yo'llarining orqasida bu eskalator turibdi mana. Mana shu eskalatordan chiqsangiz, pasadishni bilan ruchkangiz bilan uchib ketadigan joyga qarab chiqib ketasiz.
pograniçniga, posadichniga. Bu yerdan ushlanmaysiz akalar. O'shanga tushib bo'linglar, bagajlarni topshirib, mana bu tarafdan bormanglar, bu tarafda akalarimiz avzatingi bor. O'shanga tushib bo'lasizlar. O'tgan videoda aytib o'tdim. To'rt kishini mana shu joylarni ko'rsatganman, mana shu burchakda, mana shu yerda chiqadi videoni oxirida. Ustiga bosib ko'rib olasizlar, taklif yo'qlar. Mana odam gavjum cho'kkanroq. Ustasi ketyapti. Mana bu yerda klub o'sh Bishkekga registratsiya ketyapti. Namangan qarshi ham mana shu yerda bo'ladi. Ko'rib turibsiz. Mana shu narsalarga mana tiqib ko'rgizadi qo'lingizdagi ruchkani. Bunga tiqib ko'rsa, sig'masa, gabarit bo'lsa, yana shtraf to'laysiz akalar. O'shaning uchun iloji boricha qo'ldagini gabarit qilib kelmanglar. Aeroport holatlari Addushi. Akalarimiz bor, lekin o'sha men aytgan joydan chiqib ketasizlar. Mana shu videoni oxirida to'g'richak videoga obязательно bosib ko'ringlar. Dokument yo'qlar. Juda foydali video bor deb aytdi aeroportdan. Mana akalar bagajni topshirib, mana to'g'riga urmaylar. Uchta akalar turibdi. Aylanib o'rgilib ham borib, kutingizdan borib ushlaydi, dokument yo'qlar. Mana bu yerda mana bagajni topshirib, bu orqasidagi eskalatordan chiqib borasizlar, ko'rinib turibdi. Mana shu 177, 176-chi stolkaning orqasidagi eskalator bor. Hozir borib ko'rsataman. Mana akalar mana yerda bagajni topshirib, mana shuni orqasidagi mana eskalatordan yuqoriga chiqib ketasiz. Hozir tepaga chiqib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana eskalatordan chiqishingizga mana o'zi strelka ko'rsatib qo'yilgan. O'ng qo'lni qayrilib, etiketdan kirib boramiz. U o'rtadan hali joydan borsangiz, bu yerda o'rtada turib olishibdi, ko'ryapsiz, quvi bor ham ushlashyapti. Mana bilet, mana shu yo'ldan kelasiz. To'g'ri, onadan boramiz. Zeleniy koridor, uchinchi bilan kirib ketish. Yevrosoyuzga qo'shilgan Qirg'iziston, Belarusiya, Qozog'iston davlatlari mana bu yerdan kirasiz. O'zbekiston, Tojikiston u tarafda. Mana bu yerga kelasiz. Mana shu yerga pasajni taloningizni QR kodini bosib, zeleniy koridorga kirib ketasiz. Yo'q, dalshi programdan o'tib, pechatdan pasajniga kirib ketish. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Albatta o'tib obuna bo'linglar, kanalni kuzatishda davom etinglar. Xalas chotki, bemalol avtobiletga ham murojaat qilaverasizlar akalar.